Assalomu alaykum, hurmatli ko'rganmonlar. Mana bugun biz Oltariqqa keldik. Namanjon ishlayotgan joyga yetib keldik-da, Tbilisida ishlashayotgan ekan. Nechta sotiga? 26 yarim sotiga. 26 yarim sotiga mana atapini qilyapsizlar ekan. Boya siz nimani ko'rsatuv boshlamasdan oldin men e'tibor ber aylanib chiqdim. Do'xtirib ne qilibsizlar? Mana podachasi kirib kelyapti-da. Bu tomon o'q qanot bo'lsa, bu yoq chap qanot. Mana chiroyli qilib tarabsizlar. Uklonlar hammasi joyida. Menimcha ishi ham juda ham yaxshi bo'ladi. Bunga ham e'tibor berdim ki, mana nariyoqdan podacha kirib kelyapti-da, kelib quyilyapti abratkaga. Abratkaga mana ketyapti. Juda ham sifatli. Ayniqsa shoflariga e'tibor bering, shoflari. Mana shoflariga e'tibor bersangiz juda ham chiroyli qo'yishgan. Ko'rinib turibdi, usta ko'rgan yigitlar. Ishlaridan bir deyarli ayb topmadim hisobi. Juda ham ma'qul qilishgan. Oldindan aytalamanki, ishiydi. Ishiydi. Hammasi joy-joyida qilishgan, faqat bizda suv miqdori ko'proq ekan. O'shanga qarab, misol boya aytib o'tganday, rashitlarni joy-joyiga qo'yib, hamma yo'l joy-joyiga qo'ysangiz, samatok ham ishlaydigan narsa. 7 tonna suv sug'atdi. 7 tonna suv bilan mana 26 sotik teplisamiz ishiydigan bo'lib turibdi. Ishlaringga rahmat, Nomonjon. Baraka topinglar. Ustalaringga rahmat, ota-onalaringga rahmat. Bundan keyin men aytmoqchimanki, agar kimda kim teplisa qiladigan bo'lsa, mana yigitlar ishonchli, faqatgina qilding, ketding emas, ish joyi aniq, manzili aniq, o'zining korxonasi aniq, obslugasini ham kelib qilishib, nima yordam bo'lsa, avariyali hollarda ham kelishib, avariyani bartaraf qilishib, doim yonlaringda bo'ladigan umiddaman. Assalomu alaykum, hurmatli Tbilisi kuzatuvchilari, issiqsevar insonlar. Mana bugun biz Oltariq tumani, Farg'ona viloyati Oltariq tumaniga keldik. Fayzobodda hozir mana akamiz 26 sotiqlik teplitsa qurishgan. Bu teplitsani isitib berish maqsadida bizga murojaat qilishdi. Ya'ni menga kotel kerak. Teplitsani isitmoqchiman. Xo'p, gaplashayotganimizda shunaqa aytishdiki, montajini ham qilib berasizlarmi? O'zlaring bitirib, tugatib, noldan boshlab qilib berasizlarmi? Ha, biz qilib beramiz. Aka, hozirda bizning servis xizmat bo'limimiz yana ham kengaytirmoqdamiz. Butun O'zbekiston bo'ylab akalar. Nimaga desanglar, mana shunaqa montaj xizmati kerak bo'ladimi? Montaj xizmatini ham yo'lga qo'ydik. Alohida ustalar bilan gaplashib nima qilib bemalol shu narsalarni ham yo'lga qo'ysak bo'ladi. Sizlarni ishlaringni 0 dan 100 gacha bo'lib bemalol bitkizib, patkuluch holatiga keltirib chiqib ketishadi. Mana mutaxassislarimiz hammasi chetda. Hozir mana Ulug'bek akamiz ham birga kelishgan. Ulug'bek akamiz, xo'p, bizda Tbilisi zavodida mutaxassis, ya'ni mana shu isitish sistemasi bo'yicha mutaxassis, oliy ma'lumotli akamiz. Hozir mana birga kelganmiz, montajini qilayotgan ustalarimizni, mutaxassislarni ishlarini tekshirib, bir qator siz tomoshabinlarga ham ko'rsatib, aytib, tushuntirib o'tirish uchun. Endi hozir pasti bitib qolay dedi. Bu joyini ham hozir mana ustalarimiz bilan gaplashib ko'ramiz va mana Ulug'bek akam ham gaplashib ko'rishadi. Qanaqa turba ishlatilindi, qanaqa montaj bo'layapti, shular haqida birlamchi ma'lumot berib o'tishadi va undan tashqari xudo xolisa yaqin bir 5-10 kun atrofida kotelimiz ham olib kelib o'rnatiladi. Montajlari oxirigacha tugagandan keyin xudo xolisa uni ham yoqib ko'rib ishlatib berib, effektlarini ko'rsatib beramiz. Ustalarimiz, mutaxassislarimiz ham o'zlarini mana qilgan ishlarini ko'rsatib, sifat darajasini ko'rsatib, xudo xolisa effektini sizlarga yetkazib berishga harakat qilyapmiz. Doimo xizmatlaringizdamiz. Bitta like bosib, qo'llab turasizlar akalar. Xudo xolisa videomiz chiroyli chiqadi degan umiddaman.